Assalomu alaykum, Nurmuhammad Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Tashvish g'amni bilmaysan, madad bo'lar har ishda. Bilib qadaming, do'stim tashlab borishda. Qo'nib turar yelkangga doim kulib farishta. Ota-onang bo'lsa hayot sendan ortiq baxtli yo'q. Bolaginam sha'niga inmasin hech gap deydi. Joni ozor topmasin, qiynamasin dard deydi. Bekami ko'z yayrab, yashnab, yashamoq shart deydi. Ota-onang hayot bo'lsa, sendan ortiq baxtli yo'q. Ushalib boraverar ezgu niyating bari, go'zallashaveradi turmushing borgan sari. Qo'llaydi kecha kunduz qilishgan duolari. Ota-onang hayot bo'lsa, sendan ortiq baxtli yo'q. Xokisor g'arib bilar Nur Muhammad o'zini, eshitmoqqa zor bugun ota-ona so'zini. Izzatin qil, qadrla, oqlagin non tuzini. Ota-onang hayot bo'lsa, sendan ortiq baxtli yo'q. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani.